Mana shvedlarimiz xudo xohlasa sotiladi. 6 oylik mana bu. 6 oylik. Bu mana boshqa yo'q mana. Чётки, shved, savayskiy, toza. Mana. Mana o'si bor yana bitta. Germanskiy вообще zo'r. Удар, hamma yoq чётки. Mollar kerak emas mana. Bu ham qochadi endi xudo xohlasa. Mana shu uchovi sotiladi. Akalar, manosini narxi 25 million ozgina kami bor. 23 million ozgina kami bor mana shvedimizni. Manosi ham 25 million kami bor. 6 oylik bo'g'oz. O'ta zo'r. Mana. Ko'ringlar. Manolar bor, endi sotilmaydi bunisi. Mana shu 1 2 mana uchovi sotiladi. Срочно sotishimiz kerak. Hozir old tomondan olib beramiz. Mana. Rosa yeb ichishi ham zo'r, hamma yog'i zo'r. Mana. Bo'ylari ham katta, novcha.